Aziz xaridorlarimiz, misr ro'mollar so'ragan opa singillarimizga ustimdagi mana shunaqa misr ro'mollari ham keldi, opalar. Bular ham скидка da, katta katta materiali juda ham zo'r, oddiy shifon emas. Mana bunaqali вышивка li juda ham chiroyli shifon. Narxi, opajonlar, ushbu misr ro'mollarimiz 50 mingdan. Mana shunaqa har xil расцветка lardan iborat, ko'ryapsizlar. Расцветка lar ayni yozgi нежный расцветка lar. Mana, narxi 50 ming. Mana, juda ham ko'pchilik so'rovdinglar, misr ro'mollari reklama qilib bering deb. Mana, mana bu o'raganimni синий rangi. Mana, materiallarni ko'ryapsizlar, judayam mayin, ayni yozgi. Xullas, bu bir misr ro'molimiz judayam ko'p, kelaverasizlar. Однотонный ni ham ranglari bor, shoshilinglar. Har xil расцветка da, opajonlar. Mana shunaqa judayam chiroyli, katta bo'lib turadi. Shoshilinglar, hammanglarni kutamiz. Narxi 50 ming, размер i 1,50 ga 1,50, shunaqa katta размер.